bo'lsam bilan. Qarang, o'lgandan keyin har xil marosimlar bo'ladi. Nasıl 40-50 yana nimadirlar degan shunaqalar mumkinmi? O'zi aslida o'lgandan keyin qanaqa marosimlar qilinadi? Men bitta qishloqda turaman i har xil shirkiy marosimlar ko'payib ketganda o'lgan uchun ham. Xo'p, o'lgan odamni o'lgan zohoti birinchi qilinadigan ish uni kafallab ko'mish. Janozasini o'qib, uni manziliga olib borib qo'yish. Bu haqida hadis shariflar kelgan. Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilarki, o'lgan odamni janozasiga qatnashganga bir qirot, dafnga qatnashganga yana bir qirot. Bir qirot ajr Uhud tog'idik deganlar. İbn Umar radhiyallohu anhu bu hadisni qattan oldi. Nimaga sen hamma gapi hadis deb gapiryapsan deganlarida dalilini keltirib berganlar. Keyin biz ko'p qiyrotdan qop ketibmiz deganlar. Demak, mana shu hadisga ko'ra birinchi ko'miladi. Ikkinchi qilinadigan ish ko'milgan odamning merosini taqsim qilinadi. Undan qolgan mulk bor. Uni ortida yetim qolgan bo'lishi mumkin, haqdorlar bo'lishi mumkin. O'sha narsalarni hal qilinadi. Shuning uchun janozada bu odamning guvohlar bilan, yozuv-chizuv bilan haqqini qolib ketgan odamlar so'rab kelsa, kim ado qiladi deb so'raladi. Shunda o'g'li, o'rtog'i, jiyani, nabirasi chiqib aytadi, "Men" deydi. Kafil u. U to'lashga majbur emas. U o'sha vafot etgan odamni ortidan qolgan mulkni meros taqsimlanayotganda tepada guvoh bo'lib turadi. Uni mulkidan merosxo'rlarga berishdan oldin qarzlari yopiladi. Hujjat bilan kelsa, kimga uchrayman deydi endi haqdor. O'sha men degan odamga uchraydi. U keladi-da merosxo'rlarni oldida o'sha hujjat bilan, dalil bilan kelsa, uni haqqini beradi. Bizda shunaqa tushuncha bor ekan. Kafil bo'lgan odam to'laydi deyishar ekan. Do'stlar, kafillik savob ish hisoblanadi. Men kafilman deyish savobli ish. Nima uchun savobli deyapman? Savob ishga ixtiyoriy shaklda labbay degan odam uni bo'yniga narsa yuklatilmaydi, majburiyat yuklatilmaydi. Savob ixtiyoriy, men savob qilaman degan odamga endi majbursan deyilmaydi. O kafil u. Uni merosxo'rlarni oldiga olib boradi, mana bu odamni sizlarda haqqi bor ekan to'laylar deydi. Ba'zi ulamolar keltiradi, hech kim qolmadi, men kafilman degan odamni o'zi qoldi. O'sha paytda u to'laydi. Kafil bo'lgan odam turgan bo'lsa to'lamaydi. Unga olib borib kafillik uni ko'rsatib qo'yish. Ana undan keyin vafot etgan odamni ortidan meroslar bo'lindi. G'oyib merosxo'rlar keldi, hamma rozi bo'ldi, taqsimot tugadi. Ana undan keyin o'g'li bo'lsin, qizi bo'lsin, kim bo'lsin, kun sanamay, vaqt sanamasdan otasini haqqiga, vafot etganini haqqiga qo'y so'yib, mol so'yib, imkoniyati, sharoiti birovdan qarz olmasdan, sharoiti bilan savob umidida ihson qilsa bo'ladi. 3, 7 21, 40 deb sanashni bizni Hanafi mazhab ulamolarimiz bid'at degan, mustaqbaha degan, qabih bid'atlardan degan. Nimaga? U bunda ahli kitoblarga tashabbuh bor. Ahli kitoblarda bor bunaqa narsalar. Shariatda yo'q narsani paydo qilish u. Ba'zi odamlar shu 47 ga juda yopishib olganda 47 demasdan qilsa bo'laveradi. Endi siz qishlog'ingizda bo'layotgan ishlarga, hozir biz aytgan gapni ko'tarib olib borib gapirsangiz, boshingizga muammo kelishi mumkin. O'shaning uchun u narsalarga hozir indamang siz. Masalani bilib qo'ying mohiyatini. O'zingiz bilgan, o'zingiz gapingizga kirishi mumkin bo'lgan, qabul qilishi mumkin bo'lgan odamlarga buni yetkazsangiz bo'ladi. Asta sekinlik bilan, ta'lim bilan bu ishlar isloh bo'ladi. Ta'lim bo'lmasa, o'sha ko'r-ko'rona ergashib ketilaversa, bid'at ustiga bid'at, bid'at ustiga bid'at ko'mi boraveradi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam qo'llariga oppoq toshni qo'yganlar.
keyin yerdan qumni olib kaftlarini ustidagi toshga sekin qumni sepganlar. Qum ko'payib toshni bekitgan. Oq tosh bu islom deganlar, kun kelib buni shunday qilib ko'mishan deganlar. Qum bid'atlar. Uni yo'qotishlikning yo'li ilm. İlim okuyun, organiyin, adamlar sizge ihtiyacı çüşedigen kabiliyetli, faydalı insanga aylanin. Ki inçalik adamlar sizden masala sorarken de, ilimli bugün peytinizde aytasız, masala birden hal buladı. Hadir aytsayız, bitti muamma bar özü, siz gepirseyiz, ikinci muamma payda bub kaladı. Şariyette kaide var. Addararu la yüzelu bimithlihi diyen. Zararını o'ziga o'xshagan zarar bilan ketkazilmaydi. Yangi zarar paydo qilib qo'yishlik xavfi bo'lsa, haligi zararga sabr qilib turiladi. Kun kelib u zarar ilmiy asosda yo'q qilinadi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam 13 yil Makkada Ka'bay muazzamani ichida 360 ta but bor edi. 360 ta butga qo'llarini tegizmadilar. Nimaga tegizsalar ular 3600 ta qilib qo'yardi. Tegmediler. Sabır kıldılar. 13 yıldan keyin hicret kıldılar. 8 yıl, 9 yıl degende yana kaytip geldiler. Fatih kıldılar. Kabe-i Muazzamanı buttan tozaladılar. 1400 yıl öttü. Kabe'de but yok. Bir yiçimi kıldılar. Mutlak yiçim payda buldu. Değil mi asasda? Sabır, ilim, tedriç asasıdır. Baskıçma baskıç, mualaca kiliş üslubu asasıda buldu. Uşan için siz şaşırmayın. İlim okuyun, ticaretçi bo'lsa ticaret bilan shug'ullaning, maktabda bo'lsa maktabni güzel tarzda bitiring, yaxshi mutaxassis bo'ling, odamlarga foydali odamga aylaning. U sizda aytayotgan bid'atlar ilim asosida sekin astalikda yo'q bo'ladi. Salomat bo'ling.